Mutaxassislarning fikricha, yaqin kunlargacha tabiiy gaz aql bovar qilmaydigan darajada ishlab chiqarilgan va uni qazib olish jarayoni ham unchalik og'ir bo'lmagan. Quduqlarning chuqurligi taxminan 1000–1,5 ming metrni tashkil etib, resurslar tabiiy ravishda olingan. Hozirgi vaqtda Zangor yoqilg'i konlari 4000 metrdan ko'proq chuqurlikda joylashgan va ishlab chiqarish jarayoni ko'p hollarda mexanik yoki gaz tortib oluvchi uskunalar yordamida amalga oshiriladi. Bularning barchasi ekologiyaga va tabiiy gazning tan narxiga ta'sir etmay qolmaydi. Mazkur tabiiy resursni arzon narxda hamda energiya tejamkor texnologiya va uskunalarni qo'llamasdan o'ylamay yoqib yuborilishi, iqlim o'zgarishi, shuningdek atmosferaga chiqayotgan zararli issiqxona gazlari miqdori ko'payishining asosiy sabablaridan biri bo'lib qoldi. Bugungi kunda barcha mamlakat olimlari ushbu muammoning yechimi haqida qayg'urmoqdalar. Buning yo'llaridan biri esa shubhasiz energiya manbalaridan oqilona foydalanishga yo'naltirilgan yangi texnologiyalarni ishlab chiqish va joriy etishdir. Bu bilan bog'liq jarayon vaqt o'tgani sayin takomillashtirilib, atmosferadagi chiqindilarning kamayishiga erishilmoqda. Haqiqiy sarf xarajatlarni aniqlashning asosiy ko'rsatkichi ularning ishonchli hisobi yuritilishi hisoblanadi. Tejamkorlikka erishish hamda yo'qotishlarni kamaytirish yo'lidagi birinchi qadam bu aniqlik darajasi yuqori bo'lgan hisoblash vositalarini joriy etish ekanligini energiya yetkazib beruvchilar va iste'molchilar anglab yetishgan. Bundan tashqari innovatsion texnologiyalar asrida ushbu hisob tizimini avtonom va real vaqt rejimida masofadan boshqarish imkoniyati mavjud. Xalqaro amaliyotda o'lchash, ma'lumotlarni yig'ish va qayta ishlash bosqichida inson omili va uning ishtirokini minimallashtiradigan tizimlarni joriy etish bo'yicha boy tajriba mavjud. Shu bilan birga energiya yetkazib beruvchisi hamda iste'molchisi tomonidan ham ishonchli, aniq va tezkor hisobi ta'minlanadi. U dunyoning ko'plab mamlakatlarida, shu jumladan O'zbekistonda ham joriy etildi va bu tabiiy gazni nazorat qilishning avtomatlashtirilgan hisobga olish tizimi ASCOOK deb nomlanadi. U amalda onlayn va offlayn rejimlarda ishlaydi. O'zbekiston iqlim jihatdan oladigan bo'lsak, juda ham issiq mamlakat, qishda juda ham sovuq mamlakatlar qatoriga kirgan bois, o'sha qishda kunlar qattiq sovuganda yo'qotishlarning ko'payishi yoki yozda issiq bo'lganda yo'qotishlarni shu har xil nomutanosiblik yuzaga kelib, shu ko'p yillik amaliyot shu narsani ko'rsatdiki, shu tizimda 30–35% yo'qotishlar, amaldagi yo'qotishlar kuzatilib kelindi. Bu ko'p yillar mobaynida bu narsaga biz amin bo'ldik. O'sha rivojlangan davlatlar qatori sirasiga kirgan holda o'sha ASCOOK tizimini joriy qilish bo'yicha ko'p muhokamalar bo'ldi, ko'pgina qator amaliyotlar, tajribalar o'tkazildi hududlarda. ARAT barcha turdagi energiya manbalarini tijoriy hisobini yuritish, nazorat qilish va boshqarish tarmoqlarida innovatsion texnologiyalarni qo'llashga ixtisoslashgan kompaniyalar guruhi hisoblanadi. Ular energiya manbalari tarmog'ini boshqarishning simsiz tarmoq texnologiyasi Dialog 3G ni taklif qilishadi. Ushbu ishlab chiqaruvchining uskunalari AQSh, Buyuk Britaniya, Italiya, Ispaniya, Braziliya, Hindiston, Xitoy, Singapur, Rossiya, Qozog'iston, Gruziya va dunyoning boshqa mamlakatlaridagi yuzlab shaharlarda uy-joy kommunal xo'jaligida keng qo'llanib kelinmoqda. Ma'lumotlar avval uzatgichlardan radio kanal orqali konsentratorga, undan GPRS orqali ma'lumotlarni yig'ish serveriga uzatiladi. Yuqoridagilar bilan bir qatorda dunyo tajribasida offlayn rejimida oldindan to'lov kiritish imkonini beruvchi qurilmaga ega bo'lgan gaz hisoblagichlari tizimini joriy etilishi ham keng tarqalgan. Bu iste'molchilarda smart kartalar uchun maxsus qabul qilgich bilan jihozlangan hisoblash moslamalari mavjudligini anglatadi. Ijobiy balansga ega bo'lgan smart karta hisoblagichi qabul qiluvchiga joylashtirilgan bo'lsa, qurilma iste'molchiga gazdan foydalanishga imkon beradi. Agar balans 0 ga tushib qolsa, gaz ta'minoti avtomatik ravishda to'xtab qoladi. Zangor yoqilg'i yetkazib berish uchun avans to'loviga asoslangan tizim Buyuk Britaniya, Belgiya, Ukraina, Rossiya, Qozog'iston va boshqa mamlakatlarda qo'llaniladi. Xususan, Ozarbayjonda smart kartalardan foydalangan holda 1,4 millionga yaqin o'lchash moslamalari o'rnatilgan. Rivojlangan davlatlar tajribasini o'rganish oqibatida mana o'sha maxsus tender savdolari o'tkazildi. Mana bugun o'sha tender savdolari natijasiga ko'ra Italiyaning kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan, bugungi kunda o'zimizda tashkil qilingan Texnopark MChJ tomonidan bu ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Savdolar o'sha Yevropa talablariga to'laqonli javob beradi. Ispaniyaning Telefonica telekommunikatsiya operatori hisob-kitoblariga ko'ra 2020-yilga kelib Yevropada yangi avlod o'lchov vositalarining kirib kelish darajasi 85% ga yetadi. Bu yil aqlli hisoblagichlarning eng ko'p soni Xitoyda taxminan 250 million, Buyuk Britaniyada 53 million, so'ngra Yaponiya, Fransiya va Italiya kabi davlatlarda o'rnatiladi. Prezidentimizni aynan birinchi qilingan tashabbuslardan shu narsa bo'ldiki, 2019-yil aynan quruvchi 88 qarorlari bilan hudud gaz ta'minotini Uztransgaz tarkibidan ajralishi va
o'sha qarorda aynan Askog loyihasini hudud gaz ta'minot joriy qilinishi alohida belgilab o'tildi. Va shunga asosan o'tgan yili mana prezidentimizning 24-sentyabrdagi alohida O'zbekiston tarixidagi muhim qaror desak bo'ladi, aynan gaz ta'minoti tizimi bo'yicha 840 qarorlari amaliyotga joriy qilindi. Bandma-band har bir jabha alohida ko'rsatilib o'tildi. Inqirozga qarshi kurash komissiyasining maxsus bayoni bilan birlamchi eng katta iste'molga ega bo'lgan va eng katta yo'qotishga ega bo'lgan va eng katta debitorga ega bo'lgan Toshkent viloyatining Qibray, Toshkent va Zangiota tumanlari qisqa muddatda o'sha 1 oy 2 oylik muddatda qo'yish alohida maxsus qaror bilan belgilandi. Bir qator imtiyozlar berildi va juda katta bir miqyosda qo'shni viloyatlardan yordamlar tashkil qilgan holda o'sha 3 ta tumanda o'tgan 2020-yilning sentyabr oyidan boshlab 3 ta tumanda ish boshlandi. Demak, bu jarayonda birinchi qo'yilish jarayoni desak bu mubolag'a bo'lmasdi. Hattoki o'zimiz ishonmagan holatlar ham bo'ldi. Shu 3 ta tumanda juda katta iste'molchilikka ega bo'lgan qariyb 135 ming iste'molchiga o'sha 2 oylik muddatda biz elektron hisobotlarni o'rnatib joriy qildik va to'laqonli bazaga ulagan holda shu narsaga biz amin bo'ldikki, hisobotimizda termokorrektor degan bir o'zini qurilmasi mavjud bo'lib, termokorrektor ayni issiq davlatlar qatoriga kirganimiz sirasida yozda ayni issiq kunida ham u 55 gradusgacha bo'lgan plyusoy darajada 20 darajaga moslab tahrirlab hisob-kitob qiladi yoki qishda -20 darajada u plyusoy 20 darajaga tahrirlab hisob-kitob amalni bajarib beradigan imkoniyatlari borligiga biz amin bo'ldik. O'zbekiston ham zamon talablariga muvofiq gaz ta'minoti tizimida eng ilg'or texnologiyalardan foydalanishni joriy etish yo'lida ketmoqda. Mamlakatimizda tabiiy gaz yetkazib berishda zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan foydalanish chora-tadbirlari davlatimiz rahbarining 2020-yil 18-iyundagi tabiiy gaz va elektr energiyasini sotish mexanizmini takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni bilan boshlab yuborilgan edi. Yurtimizda zamon talablariga muvofiq gaz ta'minoti tizimida eng ilg'or texnologiyalardan foydalanishni joriy etish yo'lidan ketilmoqda. Xususan, yildan-yilga real vaqt rejimida ishlaydigan gazni boshqarishning avtomatlashtirilgan hisobga olish tizimini keng joriy etish boshlangan. Bu tabiiy gazni to'liq, aniq va ishonchli hisobga olinishini ta'minlash, shuningdek, tabiiy gaz ta'minotidagi yo'qotishlarni kamaytirish va iste'molchilarning to'lov madaniyatini oshirishga xizmat qiladi. Shuni ta'kidlash lozimki, O'zbekistonda Askog tizimini joriy etish 5 bosqichdan iborat bo'lib, ularning 3tasi gaz transport tizimida tatbiq etilgan. Buning natijasida tabiiy gazni tashish va yetkazish nazorati ta'minlandi. Ayni damda hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati ulgurji iste'molchilari, yuridik shaxslar va aholini qamrab oluvchi 4 va 5 bosqichga chiqmoqda. Ushbu loyihaning amalga oshirilishi natijasida 3,5 milliondan ortiq aqlli gaz hisoblagichlarini o'rnatish rejalashtirilgan. Respublikamizning 208 ta tuman shaharlarida birdaniga hammasida hisobdan qo'yish joriy qilindi. Bugungi yili mana hozir qariyb 35 dan oshiq tuman shaharlarimizda o'sha belgilangan rejalar asosida hisobdonlarni o'rnatish rejalari bajarilib, to'liq tumanlar yopildi. Qariyb mana 1-avgustga qadar yana bir 25 ta tumanimiz bajariladi. 1-sentyabrga qadar yana bir 73 ta biz tumanni belgilab olganmiz, bajarilishi kerak bo'lgan. O'shanaqa oylar kesimida o'zimiz alohida rejalarni belgilab, qariyb loyihani boshidagi 3,546,000 xonadonga elektron hisobotlarni qo'yib, Askog tizimini joriy qilish belgilangan bo'lsa, bugungi kun holatiga kelib, hozir 1,600,000 dan oshiq xonadonni elektron hisobotlarni qo'yib, buning ichidan 350,000 dan oshig'ini 2 bosqichli tizimga o'tkazgan holda to'laqonli bazaga bog'lab, o'sha hozirda 1,600,000 dan oshiq xonadonimizda iste'molchilarimizni yangi tizimga moslashishiga bir vaqtlar bo'ldiki, iste'molchilarimiz tushunmasligi, ortiqcha shikoyatlar, hisobdan to'g'risida ortiqcha fikrlar, boshqalar bo'ldiki, u aynan shu narsalarni yetkazish bo'yicha biz demak ijtimoiy tarmoqlar bilan, matbuot bilan, jamoatchilik bilan, deputatlar kengashlari bilan, joylarda mahalla raislari va tegishli tashkilotlar bilan hammasi bilan joylarga chiqdik, o'rgandik.
Birgina iyun oyining o'zida Toshkent viloyatida 33760 ta, Andijon viloyatida 12893 ta, Namangan viloyatida esa 15997 ta aqlli gaz hisoblagichlar aholi xonadonlariga o'rnatib bo'lindi. Bugungi kunda mana qariyb 2000 dan oshiq xonadonlarda maxsus payvandchilar yordamida xonadonlarga elektron gaz hisobdonlarini o'rnatish ishlari amalga oshirilyapti. Bu kunlik 9000, 10000, 12000 ko'rsatkichga ega bo'lyapmiz. Bu bo'yicha yana bitta bunga to'xtalib qolmagan holatda Vazirlar Mahkamasining maxsus bayonnomasiga asosan maxsus bo'lgan temir shlanglar orqali hisobdonlarni o'rnatish amaliyotlarini hozir yo'lga qo'ydik. Bu o'z o'rnida qo'yish soatini qisqartirishi, bitta hisobdonimizga 1,5-2 soat agar biz payvandlash yo'li bilan o'rnatadigan bo'lsak, bu 35-40 minutda har bir xonadonga payvandsiz biz o'sha maxsus temir shlanglar orqali foydalangan holda hisobdonni o'rnatib ketishga erishyapmiz. Bu amaliyotni ham joriy qildik. Shu o'rinda savol tug'iladi. Xo'sh, bundan aholi mamnunmi? Bu uskuna iste'molchilarga qaysi jihati bilan ma'qul bo'lmoqda? Bog'shamol mahallasi, Amir Temur ko'chasi. Burada yashaymizda, kelganimizga 30 yil bo'ldi. Har qatda bu yil ayniqsa yaxshi o'zgarishlar bo'ldi. Gaz masalasida 2 yillardan oldin har qatda juda qiynalardik. Noyabr oyidan biz o'tni yig'ishga harakat qilardik. Gaz o'tkazilgan pasayib qolardi. Yangi elektron счетчиlar qo'yilgandan keyin biz ham ishonamiz, endi har qalay yoqqanimizga to'layapmiz. Har oyda o'sha 10-ga yaqin harakat qilishadi gaz pulini to'lashga. Ijodiy guruhimiz bilan Yangiyo'l tumanining chekka mahallalarida bo'ldik. Bu yerdagi tuman gaz ta'minoti tomonidan aholiga yaratilgan sharoitlar bilan tanishdik. Aqlli hisoblagichlarning to'lov tizimi qanday ishlamoqda? Iste'molchilar qiynalib qolmayaptimi? Shu kabi savollarga javob topish maqsadida mutaxassislar va aholi fikrini o'rgandik. Yangiyo'l tumanida bir qator ishlar joriy etilmoqda. Mana hozir hisobdonlar o'rnatish jarayoni ketmoqda. 2 bosqichli tizimga o'tkazilyapti. 3 bosqichli tizimdan foydalanardik. Xonadonlar qishki yozgi mavsumda bir xilda, bir me'yorda gaz bosimi bilan ta'minlanadi. Yangiyo'l tumani bo'yicha hozirgi kunga qadar 22703 ta xonadonga aqlli zamonaviy gaz hisoblash uskunalari o'rnatildi. Bugungi kunda aqlli hisoblagichlarning to'lov tizimi bo'yicha ayrim iste'molchilarda muayyan tushunmovchiliklar bor. Xo'sh, buning sababi nimada? Bu borada hudud gaz ta'minotida chuqur bir yana islohotlar amalga oshirib kelinmoqdaki, birinchi qo'yilgan talablar, ya'ni hisobdonni o'sha qarzdor xonadonga o'zini SMS xabarnomasini jo'natib, SMS xabarnomasi yuborilgandan keyin hisobdon o'chgandan keyin to'lov amaliyoti amalga oshirilgandan keyin iste'molchimizni o'sha bazaga bergan telefon raqamlariga maxsus kod kelardi. O'sha maxsus kod orqali uni bir 11 ta harakat bilan kodini terardi. Iste'molchi terardi va uni ochilardi. Gaz ta'minoti yo'lga qo'yilardi. Lekin amaliyotda shu narsani kuzatdikki, hisobdonni o'sha maxsus kodini terganimiz natijasida hisobdonga shunday topshiriq berganmizki, demak, hisobdon birlamchi o'zini o'sha xonadondagi gaz qurilmalari o'chiq berkitilgan holatdaligini tekshirib olish xususiyatini dasturda ko'rsatib o'tilgan. Demak, to'lov amalga oshirilgandan keyin iste'molchi birinchi navbatda xonadondagi gaz jihozlarini yopiq turgan holatini tekshirib chiqish kerak bo'lardi. Hamda o'sha maxsus kodni hisobdonga terganimiz natijasida hisobdon 6 daqiqa ichida o'zini tekshirib oladi. Gazni tarmoqqa beradi. Tarmoqda ishlatilmasa, gaz orqaga qaytgan holatda, yig'ilgan holatda quvurga hisobdon o'zicha o'ylaydiki, bo'ldi, hamma joy bekor holatda bemalol gazni berardi. Lekin berilgan gaz orqaga qaytmagan holatda hisobdon o'ylaydiki, demak, qayerdadir gaz holati bor. Demak, xavfsizlik nuqtai nazaridan men bu xonadonga gaz berishim noto'g'ri deb, u avtomat ravishda bloklardi. Amaliyotdan shu narsani ko'rdikki, bu ham ko'plab e'tirozlarga sabab bo'ldi. Demak, o'sha maxsus kodni ko'pchilik xalqimiz tera olmadi. Ko'pchilik avtomat ravishda blokka tushirib qoldirdi yoki boyagi xavfsizlik kriteriyalarini yaxshi tushunmasligi oqibatida nima bo'ldiki, ko'plab e'tirozlar yuzaga keldi. Ko'plab e'tirozlar yuzaga kelgandan keyin hudud gaz ta'minoti, demak, ishlab chiqaruvchiga yana tegishli topshiriqlarni bergan holda shunday qilindiki, hozirda
o'sha 11 bosqichdan 3 bosqich bilan hisobdonni ochish amaliyoti, gazni yo'lga qo'yish amaliyoti joriy qilindi. Bundan foydalanish juda oson. Mana shu o'rtadagi nuqtasini bosasiz qattiqroq chiqadi. Shu yerga qarab turib, kunda qancha gaz sarf qilinganini o'zingiz nazoratga olishingiz mumkin. Buni o'rnatgandan keyin o'zimizning oddiy telefonimiz bor-ku, xuddi shunga o'xshash. Qancha pul yondi, necha pulingiz qoldi, agar pul to'lanmasa 3 kun oldin sizga SMS jo'natiladi. 3 kun ichida to'lash kerak bo'ladi. Nuqtasini 3 marta bosasiz, keyin gaz ochiladi. Buni ochishdan oldin mana sho'chgacha bo'lgan gaz jo'mragini bekitasiz. Sho'chidan keyin har bitta gaz jihoz yonidagi jo'mralarni bekitib qo'yasizda, bir 10 daqiqadan keyin ochishni boshlaysiz. Agarda avvalda sizda bironta muammo bo'lsa, raqamga zvonit qilasizlar 104 ga. Sizga telefon aytib turishadi, shundan ochishingiz mumkin. O'chib qolsa nima qilishimiz kerak? Ikkita holat bo'lishi mumkin. Umuman gaz tarmog'ida birorta bir holat sodir bo'lganda o'chib qolishi mumkin. Agar bizda rejali o'chish bo'lsa, mahallaga yoki Telegram orqali xabar beramiz. Falan ko'cha, falan joydan shu vaqtgacha ta'mirlash ishli bo'ladi yoki biror bir ish rejali bo'lsa aytiladi. Agar shu belgi qulflangan bo'lsa, demakki gaz haqqi to'lanmagani uchun o'chib qo'ygan. Ana bu birinchi ma'lumoti. Buni qanaqa qilish mumkin? Sizga o'chishdan oldin telefoningizga SMS keladi. Shunga qarab qo'shimcha qilib to'lash kerak bo'ladi. Hozirgina gaz ta'minotidan ishchilar kelib, yangi aqlli hisoblagichlarni qo'yib ketishdi. Endi tushuntirish ishlari ham olib borilyapti orada. Xavfsizligini tushuntirishdi. Yaxshilab. Uyda hech kim qolmasa, gaz o'chib qolar ekan, naboda aslida bexavotir ekanmiz, naboda yetbitga ketgan paytimizda ham. O'rnatib berishlari, tushuntirishlari hammasi bepul. Guvohi bo'layotganingizdek, mutaxassislar iste'molchilarga tushuntirish ishlarini muntazam olib borish bilan bir qatorda zarur ma'lumotlar berib borishyapti. Bugungi kunda tumanning eng chegara hududlarida joylashgan Bog'i Shamol, Alimbuva harakat mahallalari tabiiy gaz bilan ta'minlanib, har bir aholi xonadonlariga aqlli hisoblagichlar o'rnatib berildi. Bundan aholi xursand. Oldingi o'xshab kelib, mana siz shuncha qarzdor borsiz, biz o'chiramiz, har qanaqalar bo'lmaydi-da hozir. Vaqtida oldinroq to'lab qo'ysak, bo'ldi, bizga kerak anaqasini to'lagan puliga qarab, to'lagan ob'yomiga qarab berar ekan. Shu bizga qulayda. Bir me'yorda gaz keladi, davleniya hammasi hali biz mahallada yaxshi gaz masalasi. Eski sho'chini hali remont qilishimiz kerak, go'standartdan o'chishimiz kerak edi, o'zimiz yechib, zaявка berishimiz kerak. Bular o'zlari kelib, kerak vaqtda o'zlari yechib, olib borib qo'yib, o'zlari olib kelib qo'yar ekan. Shu bizga qulayda. Mana predoplata qo'ydik, mana kelyapti, mana gaz, mana bemalol ishlatyapmiz. Pul to'lamasak o'chiriladi. Mahallada ishlab yurgan tajribamdan kelib chiqib, har bir soha bo'yicha, yo'nalish bo'yicha ish olib boramiz. Mana shu hozirgi yangi qo'yilgan aqlli hisoblagichlar men o'ylaymanki, juda ham hozirgi yangi rivojlanishimizga katta foyda beradi. Chunki oldingi eski hisoblagichlarda juda ham mahallaning qarzdorliklari, aholining qarzdorliklari juda ham ko'p bo'lgan. Balkim bee'tiborlik bo'lgandir. Balkim esdan chiqish bo'lgandir, lekin qarzdorlikda ko'pligidan har bitta xonadonga kirib shaxsan mahalla xodimlari ham tushuntirishlari olib borilgan kunlari ko'p bo'lgan. Har oyda o'sha oilani fuqarosi, oilani boshi miyasiga kirgizadiki, men bugun o'z vaqtida to'lashim kerak. Foydalanayotgan gazni davlatga ham ziyoni bo'lmasin, o'zimga ham. Chunki o'ziga ziyon bo'lishi gaz tarmog'i o'chirilgandan keyin gazsiz qolib qiynalishi bor. Aqlli hisoblagichchi hozirgi kunda o'sha yana bir taraflari juda ham ma'qul bo'ladiki, aholiga onlayn tarzda ham to'lash sharoitlari bo'ladi. Uyda o'tirib ham aholi bemalol o'sha qarzdorligini aqlli hisoblachda ko'rsatgan ko'rsatkich bo'yicha bemalol o'tkazishi mumkin. O'rnatilgan bu yangi gaz hisoblagichlar tizimda yangi bir davrni boshlab berishi bilan ahamiyatli. Eng avvalo, aholiga uzluksiz gaz yetib borishi orqali kafolatli xizmat ta'minlanadi. Gaz quvurlaridagi yo'qotishlarni aniqlash va uni bartaraf etish imkonini beradi. Eng muhimi, sohaning rivojlanishiga
shou bo'lib turgan qarzdorliklar barham topadi. Noqonuniy foydalanishlarning oldi olinadi. Kezga kelganda ba'zi muhim foydali ma'lumotlarni tilga olib o'tsak, aqlli hisoblagichlarni har bitta xonadonga o'rnatishdan 10 kun oldin xonadon egalari ogohlantiriladi. O'rnatilgan hisoblagichlarga plomba qo'yiladi. Agarda o'rnatilgan aqlli hisoblagichlar ishlamay qolsa yoki biror kamchiligi mavjud bo'lsa, mutaxassislar borib nazoratdan o'tkazishadi va yangisiga almashtiriladi. Ahamiyatlisi, aqlli hisoblagichlar bepul o'rnatilib, zarur paytda bepul xizmat ko'rsatiladi. Yana bir gap, gaz hisoblagichni mustaqil ravishda ta'mirlash, korpusining ichini ochish va unga shikast yetkazish taqiqlanadi. Energiya manbasi, ya'ni batareyalarni almashtirish zarur bo'lganda albatta mutaxassisga murojaat qilish lozim.